Smart uy, smart bog, smart mashina. Xullas, innovatsion g'oyalar ro'yxatini tuzsangiz, ko'p vaqt ketkazishingiz aniq. Lekin ularning ko'pi birlamchiligicha qolyapti. Sababi investor, ya'ni g'oyani hayotga tatbiq etishga ko'maklashadigan xomiy yo'q. Endi bizning loyihada ishtirok etganlar, ular bilan yuzma-yuz muhokama o'tkazadilar. Smart up. Xotirjam bo'lish uchun jim o'tirish kerakmi? Aksincha, harakatni boshlash lozim. Qo'lga telefoningizni oling va bizning manzilga o'z loyihangiz haqida qisqacha yozing. Fotosuratlari bo'lsa, yanada yaxshi. Tanlab olinganlar esa sahna markazida, hammaning oldida o'z ishini maqtay olish kerak. Eng sara, kelajagi bor loyihalar investorlar tomonidan moliyalashtiriladi. Shuningdek, tadbirkor, investor va boshqa kompaniyalarni ham hamkorlikka chorlaymiz. Xayoldagi, qog'ozdagi g'oyalarni haqiqiy pul olib keladigan biznesga aylantirishning vaqti yetdi. Eng muhimi, u yurtimiz rivojiga munosib hissa qo'shsin. Biz sizni kutyapmiz.